turkiya rossiyadan borayotgan markaziy osiyoliklarni qattiq nazoratga oldi rossiya va turkiya maxsus xizmatlari turkiya hududida bo'lgan rossiyalik markaziy osiyoliklar orasida islom davlati ekstremistik guruhi tarafdorlarini topish va qo'lga olishda hamkorlik qilmoqda turk chegarachilari hozirda asosiy e'tiborni shimoliy kavkaz hamda aholisining asosiy qismi musulmonlar bo'lgan markaziy osiyo mamlakatlarida tug'ilgan ammo rossiya fuqaroligiga ega bo'lgan shaxslarga qaratmoqda bu haqda isroil milliy politsiyasi xalqaro bosh butqaruv bo'limining sobiq xodimi bo'lgan sergey migdalning bildirishicha ba'zi hollarda chegarachilar qarshisida yo'lovchining ikkilanishi ter bosishi soqol qo'ygani yoki asabiylashishi uni to'xtatishiga va keyinchalik uning mamlakatga kiritilmasligiga sabab bo'lmoqda istanbuldagi otaturk xalqaro aeroportining sibel ismli ishchisi turk chegara xizmati xodimlari rossiya hamda markaziy osiyo davlatlaridan borayotgan fuqarolarga alohida e'tibor qaratayotganini tasdiqladi uning ta'kidlashicha ayniqsa yolg'iz bo'lgan yoki sheriklari bilan turkiyaga kirib borayotgan yosh erkaklar jiddiy tekshirilmoqda chegarachilar esa bunday shaxslarni chetga tortib qo'shimcha savollar bermoqda sergey migdalning aytishicha xavfsizlik xizmatining pasport nazorati bilan shug'ullanuvchi xodimlari odatan shubhali ko'ringan shaxslarni chetga olib chiqib ularga o'z ona tillarida oddiy oddiy savollar bera boshlashi mumkin zarur bo'lgan taqdirda esa suhbatdagi sodda savollar murakkablashishi va shu tahlil suhbat biroz cho'zilishi mumkin bu orada turk chegarachilari endilikda yaqin aloqa o'rnatilgan rossiyadagi hamkasblari bilan bog'lanib bu davlatdan borgan shubhali yo'lovchi haqidagi kerakli ma'lumotni olishi mumkin hatto ikki davlat maxsus xizmatlari shubhali shaxsni yo'lini to'smasdan uni kuzatishda davom etish bo'yicha qo'shma amaliyot ham boshlashi mumkin deya taxmin qiladi radio svobodaga intervyu bergan ekspert migdal mutaxassisning ta'kidlashicha ikki ming o'n oltinchi yilning noyabrida turkiyaning uch shahrida islom davlati ekstremistik guruhiga aloqadorlikda gumon qilinib yigirma besh shaxs qo'lga olingan va ular orasida o'n ikki rossiyalik ikki ozarbayjonlik ikki o'zbekistonlik va bir tojikistonlik bor edi bu aynan rus va turk maxsus xizmatlari qo'shma amaliyoti natijasi bo'lishi mumkin deb hisoblaydi ekspert migdalning ta'kidicha keyingi oylarda rossiya va turkiya maxsus xizmatlari o'rtasidagi hamkorlik yaxshilangan ammo ishlash metodi ikki davlatda ham avvalgidek qolmoqda ya'ni diniy e'tiqodi va ibodati bo'lgan shaxslar maxsus xizmat xodimlari tomonidan kuzatiladi keyin maxsus xizmat agentlarining o'zi ishidga yollovchi shaxslar ko'rinishida kelib ularga suriyaga ketish yoxud o'zi yashab turgan davlat hududida terror akti uyushtirish g'oyasini singdiradi ma'lum muddat o'tib go'yoki yollangan tingdor shaxs jihodchi yoki terrorchiga aylanadi ammo agar ular maxsus xizmat agentlari tomonidan targ'ibot qilinmaganda ekstremist yoki terrorchiga aylanarmidi deya savol tug'iladi deydi sergey migdal ayni paytda ekspertlar avvaliga barcha hukumatlar radikal qarashda bo'lgan shaxslarning turkiya orqali suriyaga o'tib ketishiga ko'z yumgani yoki xufiya agentlar yordamida dindorlarning radikallashib jihodga yo'l olishiga ko'z yumgani aslida xatarli yo'l bo'lganini ta'kidlamoqdalar jumladan terrorga qarshi kurash masalalari bo'yicha turkiyalik ekspert abdulloh agar yaqin yaqingacha ham turkiya hukumati uning hududi orqali suriyaga yo'l olayotgan radikal kayfiyatdagi shaxslarning xatarini to'liq anglab yetmadi deb hisoblaydi bundan tashqari turkiya va suriya o'rtasidagi chegara uzunligi to'qqiz yuz o'n uch kilometr va bu chegarani qo'riqlash juda qiyin ammo ikki ming o'n oltinchi yil istanbulning sulton ahmad mavzeyida sodir etilgan terror hujumidan so'ng hukumat bu xatarni angladi va terrorga qarshi xalqaro kurashga faol ravishda qo'shildi deydi abdulloh agar ammo bu paytga kelib turkiyada radikal ekstremistik ruhda bo'lgan muhojirlar ko'payib ketgan edi va natijada turkiya maxsus xizmatlari radikal ekstremizmga qarshi faqat chegara chiziqlarida emas balki mamlakat ichkarisida ham kurashishga majbur bo'lmoqda ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra turkiyada ikki ming o'n bir ikki ming o'n oltinchi yillar oralig'ida qo'lga olinib badarg'a qilingan taxriban uch ming xorijlikning besh yuz o'n to'qqiztasida rossiya pasporti bo'lgan